Akalar, mana pindiklarni olyapmiz. Mana pindiklarni olyapmiz. Xudo xolasa, ana shu ekstrem bowling shaftolini, hozir ekstrem atalayotgan shaftolini, shuni payvand qilyapman mana. Bog'idan sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Mana 100 kalibrda mana qo'l to'ladi. Nechi плюс bu? Oho, mana. O'sha shaftolini mana pindigini olyapman. Mana qo'ydim. Ishonchli bo'lsin deb videoga olib, mana Instagramga joylab qo'yamiz. Endi bular mevaga turishi kerak. Daraxt qiynamasdan shoxini olish kerakda. Bunda ichiga o'sayotgan shoxdan olinadi ko'proq. Ichiga o'sayotgan. Mana. Mana olib kelaveringda. Ha, bitta chiriganini olib sizlarga ko'rsatdim. Ichiga o'sayotgan shoxidan olyapmiz. Ziyon yetkazmasdan. Videolarga like bosinglar, yangiliklar ulashda davom etamiz. Videoni keng tarqatib qo'yamiz. Kuzgi ko'chatlari bor. Kimga kerak bo'lsa, zakaz berib ulgurib qo'yinglar. Sog' bo'lasizlar, bizni kuzatishda davom etinglar.